Kiran Kumar, meni qo'llaringda ko'tarib ol. O'sha kuni uyga borsam, rafiqam dasturxon tuzagancha meni kutib o'tirgan ekan. Men uning qo'llaridan tutib gap boshladim. Senga bir gapni aytishim kerak. U jimgina yonimda o'tirib quloq tutdi. Men uning ko'zlarida dard sharpasini sezdim. Keyin bu gapni unga qanday aytaman deb o'ylab qoldim. Lekin aytmasam ham bo'lmasdi. Gap shundaki, men u bilan ajrashmoqchi edim. Aytmasam ham u tushundi. Gaplarimni tinglab, bir tuki ham qilt etmadi. So'ngra sekin so'radi. Nega? Men o'zimni eshitmaganga soldim. Indamaganim uchun u ranjidi. Keyin ichidagi bor alam bilan hayqirdi. Erkakning ishi emas bu. O'sha kuni biz gaplashmadik. U o'ylardi, bilaman, oilamizga nima bo'ldi, nega barchasi bunday tugadi deb ich etini kemiryapti. Lekin men bu savolga javob bera olmasdim. Ko'nglim Diu ismli qizni suyib qolgan, faqat unga talpinardim. Xotinimni esa ortiq sevmay qo'ygandim. Faqat rahmim kelardi xolos. O'zimni aybdor sezganim uchun ajrashish qog'ozida unga uyimizni, mashinamizni, ishimdagi mablag'imning 30%ini qoldirishimni aytdim. U qog'ozni ko'zdan kechirdi-da, yirtib tashladi. Menga 10 yil hayotini bag'ishlagan ayol birdan boshqa insonga aylanib qolgandi. Men uning o'tgan umriga, mehnatiga achinsam-da, gapimdan qaytmasdim. Diuni juda sevaman. Nihoyat xotinim ko'z oldimda xo'ngirab yig'lab yubordi. Xuddi kutganimdek. U bolalar alami kelib yig'lagandek to'yib yig'lardi. Bir necha haftadan beri ajalish haqida o'ylab kelayotganimning azobli nuqtasi edi bu. Ertasi kuni uyga juda kech qaytdim. Xotinim stolda o'tirgancha nimalarnidir yozish bilan band edi. Kechki ovqatni yemagan bo'lsam-da, to'g'ri yotoqqa kirdim va tezda uxlab qoldim. Chunki bugun Diu bilan ko'rishib, rossa sayr qilgan va toliqqandim. Tunda uyg'onganimda xotinim hali ham stolda o'sha alfosda o'tirardi. Unga e'tibor bermagandek bo'lib, yana uyquga ketdim. Ertalab unga ajrashish qoidalarini tushuntirdim. U mendan hech nima olishni istamadi, biroq ajrashish uchun bir oy muhlat so'radi. U mana shu bir oy ichida hech nima bo'lmagandek odatiy hayot kechirishimizni taklif qildi. Uni darrov tushundim. Shu oy o'g'limizning imtihonlari bor edi. Biz tufayli xayoli bo'linishini ayolim istamasdi. Taklif menga ma'qul keldi. Biroq uning boshqa talablari ham bor edi. U meni to'y kechamiz uyimizga qanday ko'tarib olib kirganimni qayta ko'rsatib berishimni so'radi. Men bir oy ichida har kuni shu ishni takrorlashim lozim edi. Bu mushkul bo'lmasa-da, men uni telba bo'la yozdi, deb o'ylardim. Birga o'tadigan so'nggi kunlarimizdan u rozi bo'lishi uchun bu tentakona taklifini qabul qildim. Juga esa xotinim bizdan hech nima ta'mi qilmasligi, hatto igna ham olib ketmasligini aytdim. U bo'lsa rossa kuldi va bu ahmoqlik ekanligini ta'kidladi. Xullas, uni birinchi kuni ko'tarib uyga olib kirganimda ikkimiz ham besonaqay ko'rindik. O'g'limiz esa bizni chapak chalib qarshiladi. Dadam oyimni ko'tarib oldi. Bu so'z mening qalbimni tirnadi. Yotoqxonadan chiqib, mehmonxona bo'ylab uni ko'tarib borarkanman, chamasi 10 metrlar u qo'llarimda bo'ldi. Xotinim ko'zlarini yumib olgancha shivirladi. Ajrashishimiz haqida o'g'limizga aytma. Men boshimni qimirlatib xo'p dedim. Negadir kayfiyatim tushib ketdi. Nihoyat uni eshik yonida pastga tushirdim. U tashqariga ishga borish uchun bekat tomon ketdi. Men esa mashinamni haydab ofisga yo'l oldim.
Ikkinchi kuni esa uni ancha yengil ko'tardim. U yelkamga boshini qo'yib oldi. Undan kelayotgan iforni beixtiyor esladim. Oxirgi marta qachon unga tikilib qaragandim deb eslashga urindim. U endi yosh qizcha emas. Yuziga bilinar bilinmas ajin tushgan, sochlari ham rangini yo'qotayozgandi. Turmushimiz undan mana shu go'zalligini tortib olgandi. Bir necha soniya xotinim uchun nima qilsam bo'ladi, deya o'yladim. 4-chi kuni uni qo'llarimga olganimda qalbimda unga qandaydir yaqinlik sezdim. U menga 10 yilini bag'ishlagan ayol edi. Keyingi kunlarda esa bu iliqlik kuchaya bordi. Albatta, Diyuga bu haqda aytmadim. Kun o'tgan sari uni qushdek yengil ko'tarardim. Menimcha, kuchimga kuch qo'shilardi. Bir kuni tongda xotinim menga nima kiyishimni tanlab berayotgandi. Bir nechtasini qo'liga olib ko'rdi-yu, lekin didiga o'tirishmadi. Chunki kiyimlarim kichik bichimda edi. Demak, semiribman. Unga boqdim. Cho'pdek ozib ketibdi. Inson qayg'udan semirmaydi. Ozadi. Uni nega bunchalik osongina ko'tarayotganimning sababini tushundim. Ichi qayg'udan bo'm-bo'sh bo'lib qolibdi. Men birdan uning yuzini qo'limga olib o'zimga qaratdim. Shu payt o'g'lim kirib qolib dedi. Dada, oyimni ko'taradigan vaqtingiz bo'ldi. O'g'lim bu holatga juda o'rganib qolgan ekan, hatto hayotining bir qismiga aylanib qopti. Xotinim, dadangni quchoqla deb o'g'limni yonimizga chorladi. Men yuzimni yashirdim. Chunki hozirgi daqiqalarda tavakkal qaror chiqaradigan odam bo'lganimdan afsusda edim. So'ng ayolimni ko'tarib yotoqxonadan chiqdim. Undan mehmonxonaga, so'ng eshik yoniga yetdik. To'yimizdagi kabi baxtli sezardim o'zimni. Bir oy muhlatning so'nggi kuni keldi. Men uni ko'tarib eshik yoniga bordim va birdan to'xtab qoldim. Hayotimiz o'zgargandek tuyulardi. Darhol mashinaga o'tirib ofisga yo'l oldim. Mashinani qulflashni ham unutib, ish kabinetimga shoshdim. U yerda Diyu o'tirgan ekan. Kechir Diyu, biroq men ajrasha olmayman. U menga qovog'ini solib qaradi, keyin o'chqira ketdi. Bir so'zlimisan o'zi? Baqirdi u. Kechir, men ajrashishni istamayman. Menimcha, biz bir-birimizga yetarli e'tibor qaratmaganimiz uchun sevgimiz jarlikka borib qolgan. Bu degani, sevgimiz o'ldi degani emas. Faqatgina kulni tutib undan cho'x izlash va uni alangalatib turish kerak ekan. Endi tushundim. Uni har kun qo'llarimda ko'tarib olganimda, o'sha uni sevgan paytlarimga qaytgandek bo'lardim. Aslida uni doim qo'llarimda ko'tarib yurishim lozim ekan. Jiyu endi uyqudan uyg'ongandek menga hayratlanib boqardi. Keyin yuzimga tarsaki tushirdi va eshikni taraqlatib yopib chiqib ketdi. Men ham asta zinalardan pastga tushdim va mashinamga o'tirdim. Gul do'koniga yaqinlashganimda to'xtadim va bir guldasta xarid qildim. Gulchi qiz guldasta ichiga solib qo'yiladigan qog'ozga nima deb yozishimni so'radi. Men aytdim. Seni umrimning oxirigacha qo'llarimda ko'tarib yuraman. To keksaygunimizcha. Ingliz tilidan Nodira begim Ibrohimova tarjimasi Madina Musayeva o'qidi.